Yigit, qarang, murosa kerakli bo'lgan kosmetikam tugab qolibdi, kremim. Shunga pul bering, keyin salonga ham boraman. Aka, siz shundoq ham chiroylisiz. Menga tabiiy go'zallik yoqadi. Tabiiy go'zallik? Ha? Ashta, ashta. Salonga borib nima qilaman, to'g'rimi? To'g'ri. Agar salonga borsam, men sochlarimni bo'yab chiroyli qilib qo'yishadi, oqlari ko'rinmay qoladi. Ayniqsa mana betimga qimmat kremlar olsam, a? Ashta. Nima keragi bor? Yuzimga tirishlar chiqmay qolmasin? Turish. Endi aytaman-da. Mabodo yuzimga уход lar qilsam, a? Keyin mana угри lar chiqmay qo'ysa-chi? Угри lar? Hı? Mana o'rmonga o'xshagan mo'ylovlarimni aytmaysizmi tabiiy go'zalligini? Salonga borsam, bekordan yulib olishadi. Mo'ylovlar? Ha? Adashib kosmetologga ham borib qolsam deng. Mana yuzlarimni tozalashib, burnimdagi qop-qora nuqtalarimni ketkizishib, yuzimni чётки qilib yaltillatib qo'yishsa. Ha? Undan uyda o'tiravering. Shunaqa. Bu Tabiiy go'zal bo'lib. Oy qiz, hazillashuvdim. Tabiiy go'zallik bunaqa bo'lsa, bo'lmagani yaxshi ekan. Yo'q, endi ya meni tabiiy chiroyligim sizga yoqasiz-yu. Men gapirib beraman, ushang manoni. Ha? Bir o'zingiz remont qilib keling. Ha? Bo'ldimi, yoqmayapmanmi? Hang. Ko'zlarim qonab ketyapti, tezroq yo'qoling. No, demang, tabiiyman-u. Nima dedim? Tabiiy chiroyliman-u. Yo'q, mana ketyapman. Ayolmangdan falak hayrondir, falak bo'lganiga pushaymondir.